Videomuz ikinci kısmı nima haqda bo'ladi trening. Trening 10 ta, birinchidan trening onlayn bo'ladi. 10 ta darsdan iborat, 10 ta 12 ta darsdan. Va trening oxirida sertifikatlar beriladi. Undan tashqari bu treningda gaplashiladigan mavzularimiz retritga qandoq tayyorlanish, ya'ni retrit o'tkazmoqchi bo'lgan inson o'zi o'tkazmoqchi bo'lgan retritiga qay tarzda tayyorlanish kerak, ruhan va jismonan. Bu bir retrit o'tkazishda trener ko'p energiya ketkazib qo'ymasligi va retritdan keyin juda tez o'ziga kela olishi, retritda ishlatiladigan qurollar, bu toshlar, toshlarni tayyorlash, toshlar bilan ishlash, toshlarni tozalash, bu musiqa, bu olov, bu suv va trenerga o'ziga shaxsan kerak bo'ladigan qurollar, ya'ni ishtirokchilarga ishlatilmaydigan, lekin trenerga o'ziga kerak bo'ladigan qurollar, ularni tayyorlash, retritda dasturlari tayyorlanish, 3 kunlik retritdan 14 kunlik retritgacha bo'lgan dasturni tayyorlash, qay tarzda tayyorlash, qay tarzda uni tozalash dasturi va odamlarga yetkazib berish, qanday qilib odamlarni ishtirokchilik kelganida ularni muammolarini, ularni aurasida ko'ra bilish va auradagi muammoni ishtirokchini ichidan chiqara bilish. Keyin yana retritda ko'rib chiqiladigan mavzulardan ishtirokchilarni eng qiyin momentlari bor. Umuman informatsiya ololmaydigan momentlari bor, ya'ni retritdan charchaydigan momentlari bor. Shu momentlardan qandoq professional ravishda sekin olib chiqib ketish kerak. Va qanday qilib, qaysi yo'l bilan retritda albatta hech qaysi ishtirokchini natijasiz qo'yvermaslik. Albatta kamida 50% natija bilan ketish. 50%, ya'ni 50%ga o'zgarish. Siz bilasiz, mana hozir oxirgi paytlar faqat retritdaman. Faqat retrit o'tkazishdaman, endi pandemiya boshlanishidan oldin va mana shu retrit o'tkazishga ko'proq aksent berganim sababi asosiy natija retritlarda, asosiy natija. Treninglarda, seminarlarda ham natija bor, katta, lekin retrit beradigan natijani trening seminarlar berolmagan. Men uni farqlarini hammasini ko'rsatib tushuntirib beraman sizga. Retritda juda katta natija, men o'zim ham asosiy natijalarimni retritlardan olganman. Dunyodagi ko'p masterlar asosiy natijalarini retritlardan olishgan. Va bu juda tabiiy, bu juda to'g'ri. Retritga borib, retritdan natija olgan masterlarga ishonch bor albatta. Va albatta qarash kerak qanaqa retrit, lekin o'sha retritni ekologichni o'tkazib berish sirlarini, asrorlarini bemalol o'zi gapira olaman, bemalol ayta olaman. Chunki agar sezgan bo'lsangiz, retritimdagi odamlar soni faqat oshyapti, lekin pastga tushmayapti. Chunki retritdagi samarani boshqa hech qayerdan ololmaysiz. Undan tashqari retritimdagi natija borgan sari oshyapti retritda beriladigan natijalarda. Ya'ni odamlar natija bilan ketishyaptiki, odam soni oshyapti. Va retritda men 60-70% natijaga ishlayman. Kamida 60-70% o'zgarish bilan ketish uchun ishlayman. Shuning uchun bemalol men o'sha bu bilimlarni bera olaman, bemalol bu bilimlar bilan bo'lisha olaman. Retritda 3 kunlik retrit, 7 kunlik retritda, 5 kunlik retrit, 7 kunlik retrit, 10 kunlik, 14 kunlik, 21 kunlik, 1 oylik, 40 kunlik retritlarni farqini o'rgatib beraman va unga siz o'zingizni master sifatida qandoq tayyorlashingiz kerakligini o'rgatib, ko'rsatib, tushuntirib beraman. Haftada 2 marta ishlaymiz va haftada 2 marta ishlaganimizda juda ko'p uyga vazifa bo'ladi va siz bu uyga vazifalarni hammasini bajarishingiz kerak, hammasini o'tkazishingiz kerak. Ya'ni tajriba asosida ketamiz. Endi siz retrit o'tkazishga hozir yo'q vaziyatda, dunyodagi bu pandemiya vaziyatini hisobga olgan holda, lekin onlayn retrit o'tkazish imkoniyati bor. Shuning uchun onlayn bo'lsa ham o'tkazib, shu vaziyatlardan o'tib keta olasiz va bu tajribadan o'tib ola olasiz.